oldun aka, avvalambor g'alaba bilan tabriklaymiz. Rahmat. O'sha g'alaba taassurotlar bilan o'rtoqlashsangiz. Assalomu alaykum, avvalambor g'alaba bilan butun O'zbekiston xalqini tabriklayman. Planimiz shunaqa edi, o'yinni oldin chiroyli o'yin yoki nimadir kerak emas, faqat g'alaba qozonish edi, chunki atrof qochib ketishimiz kerak edi, orqamizdagilardan o'zimizning maqsadga erishdik deb o'ylayman va qiyin o'yin bo'ldi. Havo ham sal ta'sir qildi, lekin shunga yarasha ancha momentlarimiz bo'ldi, o'shalar ura olmadik, ular urganimizda bemalol 3-0 shunaqa 2-3 deb bo'lardi, lekin bu futbol hamma narsa bizga xohlagandek bo'lmaydi va Sami Glavin kerak natijani qo'lga kiritib, 3 ochko qo'lga kiritib, 10 ochko bilan hozir birinchi o'rindamiz tablitsada. Eronga qarshi o'yinda ham muhim 2 ochkoni boy berdik. Mazkur uchrashuv oldidan jamoada qanday ruhiy bosim bormidi? Bosim qanaqadir bosim yo'q edi. Muxlislar sal bizdan ranjigandi-yu, lekin biz shuni aytib o'tish kerakki, biz Eronga qarshi o'ynadik. Hindistonga yoki Pokistonga qarshi o'ynamadik. 10 kishi bo'lsa ham to'g'ri, 10 kishi bo'lib qoldi, lekin baribir ham shuna futbolda men 2 marta Eronni o'yinni ko'rgan paytimda 10 kishi bo'lib turib xuddi shunaqa Emiratni yutdi. O'sha narsa baribir miyada bo'ladi-da, işte 10 kishi bo'lib yutqizib qo'ygandan ko'ra to'g'ri moment bo'ldi, o'sha manda bo'lgan moment bo'lib ursak yutib ketishimiz ham mumkin, lekin unaqa paytda joy katta riski bo'lmaydi va bu Eron jahon chempionatini necha yildan beri ko'rib kelyapti, o'pti bor. Biz har jahon chempionatida chiqib qanaqadir unaqa katta o'ptimiz yo Osiyoda bo'lgani bilan ham o'ptimiz. Xudo xolasa o'sha o'pni qo'lga kiritish uchun oldiga qadam qo'yib ketyapmiz, xudo xolasa jahon chempionati sari. Ana so'nggi 2 o'yinda O'zbekiston o'yinda gol urishga biroz qiynalmoqda, to'g'ri vaziyatlar bo'lmoqda. Bunga asosiy sabab nima? Bugun ham penaltidan kiritildi bu. Ko'proq o'zimiz ustimiz ishlashimiz kerak, chunki moment bo'lmadi emas, moment bo'ldi, ko'rganingizdagi, faqat o'sha zavirshenyada ko'proq o'zimiz ustimiz ishlashimiz kerak deb o'ylayman. Momentlar bor Sami Glavning, xudo xolasa. O'sha penalti belgilangan vaziyatda birinchi o'yin tepmoqchi bo'ldik, keyin Otabek Shukurov o'zlari so'radilar, o'z berdi. Yo'q, u momentda men bilan Shabab Al-Ahli Dubai komandasida o'ynagan 2-3 bola bor edi. Bittasini qaraganimda varatariga borib gapirdi. Meni biladi xatga tepishimni, u Qatarda qilgan xatoni bu yerda qilmaslik uchun Shukurovga aytdim, men sen tepkin, bu meni biladi dedim, aytdi dedim. Shuning uchun Shukurovga berdim. Birinchi bo'limda raqib dastlab hisob durang ketayotgan paytda ko'proq vaqt cho'zishga urinayotgandek tuyuldi. Bu sizlarning o'yiningizga ta'sir qildi. Ba'zi xolismi, xolamismi oldin ham aytganman, bizda Osiyoda O'zbekistondan hamma qo'rqadi. Ba'zi vaqt cho'zib, o'yinni sindirib, Sami Glavinlarga yutqizish kerak emas edi. Necha qo'lga kirib ketmoqchi edi. Biz faqat shoshildik. Gol kiritishimiz kerak edi. Uyda 3 ochko uchun harakat qildik. Ularga durang ham ularni qak g'alaba qilgandek qoniqtirardi. O'shaning uchun ular o'yinni sindirib cho'zib nima qilishga harakat qildi. Ularning plani o'xshamadi. Biz 3 ochko qo'lga kiritdik Sami Glavin. Keyingi o'yinda bizni yana bir tashqi raqibimiz Qatar kutyapti. Sami Glavin Qatar bilan o'yinni oldin hozir hamma o'yinchimiz o'ynaydi. Shundan xursandman. Osiyo chempionatida 4 bola asosiy tarkib futbolchisi o'ynamagandi. O'shanda ham aytdim. Eldor, Alijonov, Aliqulov shular o'ynamagandi. Esingizda bo'lsa, bu safar hamma tayyor. Xudo xolasa o'sha gapim haqiqatligini o'shanda ham ko'rasizlar, xudo xolasa Qatarga yutamiz. Rahmat.